Dasturimiz davom etadi. Ustong Honko O'zbek-Koreya qo'shma korxonasi O'zbekiston avtomobil bozorida o'z o'rniga ega. Avtomobillar uchun o'rindiq ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxona hamisha innovatsiyalarni joriy etib, raqobatbardosh mahsulot tayyorlashga e'tibor qaratadi. Korxona o'z faoliyati bilan jurnalistlarni yaqindan tanishtirish maqsadida press-tur tashkil etdi. Hozir shu haqda. Avtomobillar uchun to'liq siklda o'rindiq ishlab chiqaruvchi Ustong Honko O'zbek-Koreya qo'shma korxonasi. Kompaniya 1997-yildan bugungi kunga qadar 2.4 million komplekt avtomobil o'rindiqlarini ishlab chiqarib, konveyerga joyladi. Bugungi kundagi ishlab chiqarish quvvatimiz 16 soat davomida 900 ta o'rindiq komplekti mo'jallangan bo'lib, bu Uzavto korxonamizni 22 soatlik rejasiga nisbatan olingan. Xomashyo qayerdan ta'minlanadi? Xomashyo asosiy bizga 4 ta davlatdan olamiz. Bular masalan Koreya, Hindiston. Bugun korxonada sifati xorij yetkazib beruvchilarnikidan qolishmaydigan avtomobil o'rindiqlari ishlab chiqarilmoqda. Bunda logistika va transportirovka uchun sarflanadigan mablag' tejab qolinib, mahalliy aholi ish bilan ta'minlanmoqda. Ayni kunda korxonada umumiy hisobda 1200 nafar xodimlar faoliyat yuritib, shundan 165 nafarini ayollar tashkil etadi. Nargiza Opotoboyeva ham 4 yildan buyon tikuv bo'limida tikuvchi bo'lib ishlaydi. Bitta sidenya cholini konveyer usulida tikamiz. Hammamiz har xil detallarni bir-biriga biriktirib chiqaramiz shu nimalarni. Cholni. Kuniga nechta sidenya qo'lingizdan o'tadi? Taxminan 250-300 ga yaqin sideniyani mana konveyer usulida chiqaramiz. Asosan Nexia, Lacetti, Cobalt ga g'iloblar tikamiz. Ish soatimiz 8 soat ishlaymiz. 8 soatda peresmen bo'lamiz. Keyingisimen, tungisimen ular ham 8 soat ishlaydi. Shuningdek, har bir ishlab chiqarilgan mahsulot sifat nazoratidan o'tkaziladi. Bu yerda biz asosan g'iloq shoklarini hamda qatirilgan zatashkalarni tekshiramiz. Mexanizmlar ishlash faoliyatini maxsus dastgohlar orqali ham tekshiriladi. Biz o'zimizda trend chartlar olib boriladi, cheklistlarimizda muammo aniqlansa shu yergacha bo'lgan jarayonda buni bartaraf qilib, bizdan mahsulotni okey holatda, ya'ni nuqsonsiz holatda o'tishini ta'minlash. Mazkur hudud kompaniyadan 960 avtomobilga o'rindiqlar ishlab chiqariladi. Bundan tashqari, ayni kunlarda korxona Chevrolet Tracker va Chevrolet Onix modellari uchun butovchi qism va komponentlarni yetkazib berishni boshlagan. Mazkur liniyamiz Tracker o'rindiqlarini ishlab chiqarish konveyer liniyamiz fevral oyini boshidan ishga tushirilgan. Hozirda 100dan ortiq o'rindiqlar ishlab chiqarib yetkazib berdik Uzavto Motors'ga. Hozirda sinov jarayonida ketyapti. Iyun oyidan doimiy ishlab chiqarish jarayoniga o'tamiz. Doston Ismoilov, Doniyor Murodov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun. Namangan shahrida uzoq muddat davomida o'zgalarga tazyiqlar o'tkazib, turli jinoyatlarni amalga oshirib kelgan jinoiy guruh qo'lga olindi.